Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'p vaqt bo'ldi, Amudaryoni videosi chiqmadi. Xudo xohlasa, mana 4-mart kuni Amudaryoda suv bormi deb so'rab turganlar uchun kirgandan bir like bosib beramiz. Xudoyim, shu suvlarimiz tugamasin. Ko'p odam kommentariy avvalgi videolarimizda hali yozib yotibdi. Suv o'zi yo'q-ku, yana bir narsa. Oldingi videolarimda suv kamadi, do'stlar. Bahor keldi, suvimiz ham ko'paydi, yana yo'llarida suv kamadi. Mana aka, Amudaryo 4-mart kuni video обзор. Yana shu nima, kemalarimiz yana qurib yotadi teylari. Yana suv ko'paydi. Suv ko'payaversin. Bahor keldi. Har yil bahorda suv ko'payadi Amudaryoda. Qishda ozroq kamayib qoladi. Shuni hisobidan muzlab, shu chetlarida suv kamayib qoladi. Hozir yana Xudo xohlasa, bu yonidan endi yerlarimiz ekilib boshlaydi. Fermerlarimiz yerlarni ekib boshlaydi. Hammaga suv kerak ostdan suv yuborib boshladi yana kemalarimiz yana suvi yo'llari qurib yotadi yana. Suv ko'paydi. Amudaryodan video kutganlar uchun salomat bo'linglar, layklarni bosib. Xorazm bilan Qoraqalpog'istonni bog'lab turgan ko'prik. Suvimiz ko'paydi. Hali bu boshlanishi deb, Xudo xohlasa, niyat qilamiz. Hali menimcha dum ko'paysa kerak. Bundan ham ko'p bo'lsa kerak suv. Shu o'rtalarida bilsanglar, orqa videolarimda suv yo'q edi axir. Suv вообще yo'q edi, yana ko'paygani shundan bilsak ham bo'ladi. Xudo xohlasa ko'payadi, чётко bo'ladi. Zo'r, suv bor. Endi boshqa joylarida yo'q chiqa suv, bilmayman. Hozir biza turgan joyimizda suv bor. Ya'ni kemalarimiz ham suvda turibdi yana, mana aka. Xohlasanglar, pulni bersanglar, aylantirib ham keladi chiqa shu kemada. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Amudaryodan video kutganlar uchun.